Assalomu alaykum hammaga. Baholasa mana apparatimiz qo'yildi. Mana zaryadka olishlari, bo'laveradi aka, lekin qaraysizlar-da, o'chirib qo'ysa qo'ymaysizlar. Mana futbolga tashib qo'yapman. Momoda Farg'onaga qaytsin deyapti. Farg'onaga qaytib zapravkani Ramazon. Ramazon zapravkasiga kelib, mana Yilistar firmasi qo'yib berdi. Mana shu apparatni Yilistar qo'ydi, mana Yilistar futbolga hozir beryapmiz mana. Aytishga kelib bemalol ani qilaverasizlar. Prima efirga chiqaman. Ikkita moshinani bittada zapravka qiladigan zapravkasi mana. Ikkita moshina turibdi. Mana ularni ikkita moshina. Futbolga chiqamiz, xudo xohlasa. Mana ikkita moshina ularni turibdi. Oldini olib qo'yamiz. Futbol mana ko'rasiz. Mana bu ikki moshina joylab turgani birinchi moshina. Ikkita moshina zapravka qo'yadi. Mana mana bitta qo'yishlari to'rtura. Mana mana bu boshqa mana qo'shimcha ma'lumotlar chiqadi. Mana shunda qo'ydi mana O'zbekistonning eng katta apparat. Futbol. Bizda diller ya'ni Dima qo'ydi bu apparatni butun O'zbekistonga reklama qilgan va shu apparatda butun O'zbekistonga qo'yamiz deb aytishyapti. Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi, O'zbekiston shunaqa narsalarni qo'yib rivojlantirsa butun O'zbekistonimizni tez to'ldiradigan, ya'ni yarim soatdan 40 minutgacha to'ldiradigan zaryadka apparat chiqaribdi. Orqalarini mana yopishyapti. Xudo xohlasa futbol ko'rsanglar mana bu yerda kassasi bor. Narida yana zaryadka apparatlari ham bor. Hozir ko'rsatib qo'yamiz bir og'iz. Futbol kelaverasizlar. Farg'ona Yormazor qishlog'i, endi qishlog'imi, shaharmi bilmaymiz. Lekin qo'yib stanovka qilib mana shuncha apparatlarni stanovka qilyapmiz. Mana o'zimiz kelgan mashinamiz. Mana mashinani ham Yilistar firmasi qo'ygan mana. Ko'ngli mana shunaqa zapravkalar qilinyapti. Betlarga mana zapravkani ko'rsataligi hozir ko'riladi. Mana bu yerda 10 ta mashina, bu yerda yana 12 ta mashina elektromobil uchun joy qilingan. Xudo xohlasa mana bu yerda sekin to'ldiradigan zaryadkasi, bu yerda bistirik zaryadka chargerlari qo'yilyapti. Bunga hammasiga dilerstvali qilgan Yilistar firma, ya'ni bizni dilerimiz katta direktor, ya'ni Dima bo'ladi. Hamma narsani olib keltirib, O'zbekistonni yanada rivojlantirish kerak deb o'zining mablag'larini tikyaptilar. Avvalambor hammaga rahmat.